Assalomu alaykum aziz obunachilar. Xudo xolasa kameliyalar bilan tanishtirib o'tamiz. Xudo xolasa eng ko'p gullaydigan gulimiz kameliya deb ataladi. Xudo xolasa bu dekorativni hollarga, planshet-planshetlarga eksa juda ham chiroyli turibdi. To'xtamay gullaydi. Xudo xolasa mana utlari, bo'ylari ham juda chiroyli holatda. Gullari o'ta ham serhosil, juda ham bag'i ser suv qilgan sari xudo xolasa inshaalloh gulni juda ham ko'p beradigan gul kameliya mashina. Bu Xitoydan kirib kelyapti. Xudo xolasa bizga, bizning iqlimlarga juda ham moslashdi. Xudo xolasa salqinroq joyda juda ham serbagli, bundan ham ko'p chiroyli shaklli bo'lib o'stirsa bo'laveradi. Gullari chiroyli bo'ladi. Ser suv bo'lgan sari mana baglari yaltirab, bundan ham chiroyli bo'lib berilaveradi. Ilojini boricha gullagan paytda suvni tepasidan kamroq suv qilinadi. G'unchaligida bersa bo'laveradi. Yangi. Bu ham endi gulini yangilayotgan paytda suvda ser suv qilinsa guli katta-katta bo'lib chiqar ekan. Atirgul singari ilgari katta atirgullarga o'xshaydi. Mana holatlari juda ham go'zal holatda. Mana vodiy bo'ylab dastlabkamiz bor. Xudo xolasa inshaalloh har xil razmerlarda kelishni boshladi. Mana shu ikkita gulimiz xudo xolasa hozir Toshkentgacha ketyapti. Dastlabkilarimiz bor vodiy bo'ylab. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar.